Nima deydi, Sela fabrika, Takro fabrika, hamma fabrikalar bilan shartnomamiz bor. Bemalol o'sha yerdan kelaveradi, azizlarim. Mana har xil labuvini qaranglar, qanaqa labuvilar har xil. Mana bunisi ham ekan, mana. Mayli, bunisi ham bitta ochib qarayman. Mana доставка ishlayapti, доставка lar bor. Mana parparaklarini qaranglar, qanaqa chiroyli. Mana bularni qaranglar. Bitta bitta ochib ko'rsataman, qizlarim. Bu yoqqa kuz fasli, kuz nima, mavsumi, yengi uzun, ishtoni uzun bog'chalarga bemalol kiysalaring bo'ladi. Mana bularni qaranglar, qanaqa chiroyli, mana. Hozir mana 9:30dan oshdi. Biz hammasini kompyuterga kirgizishimiz kerak, lekin klientlarimiz haliyam kelmoqda. Mana qandaqa chiroyli, hammasidan bor endi. Men bularni hammasini ochib ulgurmayman. 28 xil sela keldi. Mana men qo'limga ulashganlaridan.